Judayam kam yangiliklar bor, qo'shimcha qulayliklar bor. Shular haqida ham gapirib o'tib ketaman. Qolgan videolarga nisbatan bunda ma'lumot ko'proq bo'ladi. Oxirigacha kuzatib boring. Sumkasi ham bor buni. Sumkada bo'ladi. Beshtalik набор feni и beshta насадка si bo'ladi. Bu коробка da bo'ladi. Коробка da bo'lgani uchun narxi arzon chiqadi. Bu degani sifatsiz degani emas. Keramika bular katta bilan bir xil o'zi, mana ovozini eshitsangiz. Mana shunaqa brushi ikki xil, katta, kichkina. Buni yana bitta plyus tomoni bor, buni oxirroqda aytaman. Og'ir juda. Baquvvat. Mana bu nimalari ham qattiq, juda yumshoq emas. Aylanmaydi. Bunda ikkita knopkasi bor. Shunaqa. Ikki tomonga aylanadi. Shunda kichiklari bilan локон qo'ysangiz ham bo'ladi. Baquvvat korpusda, kabellari sifatli. Bu ham, buni GRMda ham juda ko'p mahsulotlar bizada bor. Buni kanallarimizdan kuzatib borishingiz mumkin. Instagramga ham qo'yilgan, Telegramga ham qo'yilgan. Описание da narxlari bo'ladi, ma'lumotlari ham bor. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bularni butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beryapmiz. Narxlari juda qulay narxlarda.